Muaz ibn Cebel. Muaz ibn Cebel ibn Amr ibn As radiyallahu anhu. Aksar tarixchilar Muaz ibn Cebel radiyallahu anhu'nun kunyasi Abu Abdurrahman bo'lganini ta'kidlaydilar. Lekin Abu Ahmad hokim uning kunyasini Abu Abdullah degan. U Yasribda taxminan 602 milodiy yilda tug'ilgan. Onasi Hind bint Sahl bo'lib Rifoiya qavmidandir. Uning ikki o'g'li bo'lib, birinchisi Abdurrahmon Shomda o'lat sababli vafot etgan. Ikkinchi farzandi ham ko'p yashamagan. Bu ikki farzandning onasi haqida bizgacha ma'lumot yetib kelmagan. Ba'zi manbalarda Muaz ibn Jabal roziyallohu anhu ning kunyasi Abu Abdulloh deyilishidan kelib chiqib, ikkinchi o'g'lining ismi Abdulloh bo'lgan deb xulosa qilish mumkin. U uzun bo'yli, tishlari chiroyli, oppoq, ko'zlari katta-katta va qoshlari bir-biriga qo'shilgan, sochlari jingalak va qo'ng'iroq bo'lgani manbalarda tasvirlanadi. Muaz roziyallohu anhu 18 yoshida Musab ibn Umay roziyallohu anhu tufayli islom diniga kirdi. Musulmon bo'lganidan so'ng Muaz ibn Jabal roziyallohu anhu Salama qavmining but sanamlarini sindirib tashladi. O'shanda bu qavmning sayyidi Amr ibn Jamuh edi. Muaz roziyallohu anhu Badr va Tabuk g'azotlarida ishtirok etgan. Anas roziyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Mening ummatim ichida halol va haromni eng yaxshi biluvchi Muaz ibn Jabaldir." Abu Ishoq Shayboniy rivoyat qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Muaz qiyomat kuni olimlarning peshqadami bo'lib keladi," dedilar. Boshqa hadisda Rasululloh alayhi salom: "Qur'onni 4 kishidan olinglar. Ibn Mas'ud, Ubay ibn Kab, Muaz ibn Jabal va Abu Huzayfaning mavlosi Solimdan," deganlar. Muaz ibn Jabal aytadi: "Men Rasulullohning Ufayr nomli eshaklariga orqalarida mingashib olar edi." Muaz ibn Jabaldan rivoyat qilinadi: "Bir kuni u zot Muazning qo'lidan ushlab: "Ey Muaz, Allohga qasamki, men seni yaxshi ko'raman. Ey Muaz, har namozingdan keyin ey Alloh, o'zingga zikr qilish va shukr qilish va go'zal ibodat qilishga ko'mak ber," deb duo qilishingni vasiyat qilaman, dedilar. Umar roziyallohu anhu u kishini ulug'lab: "Agar Muaz ibn Jabal bo'lmaganida Umar halok bo'lardi," deb aytar edilar. Anas roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi: "Payg'ambar alayhissalom: "Orangizda Abu Bakr ummatimga nisbatan eng muloyimrog'i, Umar esa Allohning dinida eng qattiq qo'li, Usmon eng hayoliyrog'i bo'lsa, Muaz halol va haromni eng yaxshi bilguvchidir. Muaz halol va haromni eng yaxshi biluvchirog'idir," dedilar. Muhammad ibn Sahl ibn Abu Hasma otasidan rivoyat qilib aytadi: "Rasululloh davrlarida muhojirlardan 3 kishi, Umar, Usmon va Ali, hamda ansorlardan 3 kishi, Ubay ibn Kab, Muaz va Zaydlar fatvo berardilar." Rasululloh alayhissalom Muaz ibn Jabal roziyallohu anhuni Yamanga jo'natishlaridan oldin u kishidan so'radilar: "Ey Muaz, nima bilan hukm chiqarasan?" U Muaz ibn Jabal roziyallohu anhu javob berdi: "Allohning kitobi bilan." Rasululloh alayhissalom dedilar: "Agar Allohning kitobidan topa olmasang-chi?" Muaz roziyallohu anhu dedi: "Alloh rasulining sunnati bilan." Rasululloh alayhissalom dedilar: "Alloh rasulining sunnatidan topa olmasang-chi?" Muaz roziyallohu anhu dedi: "Aqlim bilan ijtihod qilaman." Rasululloh alayhissalomning yuzlarida xursandlik alomatlari paydo bo'ldi va Rasululloh elchisini o'zi rozi bo'ladigan narsaga muvaffaq qilgan Alloh taologa hamd bo'lsin, dedilar. Nabiy alayhissalom Muaz ibn Jabal roziyallohu anhuni Yamanga jo'natib, nasihat qilish uchun uning ulovi yonida piyoda yurib kuzatib chiqdilar. Ketish fursati kelganda dedilar:
Ey Muaz, senga buyuk Allohdan taqvo qilish, to'g'ri so'z bo'lish, omonatni ado qilish, xiyonatni tark qilish, qo'shnini asrash, insonlarga rahimli bo'lish, xushmuomala bo'lish, yetimlarga rahim qilish, Qur'onni o'rganish va oxiratni yaxshi ko'rishni tavsiya qilaman. Ey Muaz, yerni bulg'ama. Musulmonni so'kma, yolg'onchiga ishonma va odil imomga osiylik qilma. Ey Muaz, senga har bir daraxt va toshning oldida Allohni zikr qilishni, har bir gunoh ortidan sirlisiga sirli, oshkorasiga oshkora tavba qilishni tavsiya qilaman. Ey Muaz, men o'zimga yaxshi ko'rganimni senga ham yaxshi ko'raman va o'zimga yomon ko'rgan narsamni senga ham yomon ko'raman. Ey Muaz, senga har bir daraxt va toshning oldida Allohni zikr qilishni, har bir gunoh ortidan sirlisiga sirli, oshkorasiga oshkora tavba qilishni tavsiya qilaman. Ey Muaz, men o'zimga yaxshi ko'rganimni senga ham yaxshi ko'raman va o'zimga yomon ko'rgan narsamni senga ham yomon ko'raman. Ey Muaz, agar sen bilan yana ko'rishishimizni bilganimda vasiyatimni qisqa qilgan bo'lardim. Lekin menimcha sen bilan qiyomatgacha boshqa ko'rishmaymiz. Ey Muaz, qiyomat kuni men uchrashishni eng yaxshi ko'radiganlarim bu dunyoda ko'rishni yaxshi ko'rganlarimdir. Muaz Rasulullohdan ayrilishdan qo'rqib, ovoz chiqarib yig'lab yubordi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Ey Muaz, yig'lamagin. Albatta yig'lash shaytondandir", dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u haqda Abu Bakr, Umar hamda Muaz ibn Jabal odamlarning qanday ham yaxshilaridir deb marhamat qildilar. Abdulloh ibn Somit radhiyallohu anhu dan naql etilgan rivoyatda Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhu aytadi: "Musulmon bo'lganimdan beri biror marta o'ng tomonimga tupurgan emasman." Yazid ibn Qutaybadan rivoyat qilinadi: "Hims masjidiga kirib, u yerda sochlari jingalak bir yigitni ko'rdim. Odamlar uning atrofida yig'ilib olishgan edi. Bola gapirsa, og'zidan bamisoli nur va dur chiqar edi. So'ng, kim bu deb so'radim. Odamlar Muaz ibn Jabal deb javob berdilar. Umar radhiyallohu anhu hovuz oldida odamlarga xutba qilib, kim fiqhni o'rganishni xohlasa, Muaz ibn Jabal oldiga borsin", dedilar. Muaz ibn Jabal aytadi: "Rasululloh menga o'zimdan yuqoridagilarga qaramasdan, aksincha, o'zimdan pastdagilarga qarashni, miskinlarni va ulardan ham pastrog'ini yaxshi ko'rishni, hech kimdan narsa so'ramaslikni, mendan yuz o'girishsa ham siylayi rahim qilishimni, achchiq bo'lsa ham haqiqatni gapirishimni, la havla va la quvvata illa billahi, kuch ham quvvat ham faqat Allohnikidir deyishimni va Alloh uchun meni malomat qiladigan malomatchidan qo'rqmasligimni vasiyat qildilar. Tarixchilar Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhuni hijriy 18-chi milodiy 639-chi yili Shom, Suriya va Urdun, Yordaniya o'rtasida joylashgan Anvas degan joyda vabo tufayli vafot etgani haqidagi xabarga ittifoq qilganlar.